tushunmadimmi? Shunaqa narx ham bo'ladimi? 117 ming so'mga ayvach okalar. Ham sotim o'rniga bitta mana bundan taqib olaman, o'ri. Ko'rasizmi, okalar? Dahshat bor, orqalarda mana ko'rasizlar, birga bir qilib qo'ygan. Batareyka esa normalniga yetadi, rimsholarni ko'rasizlar, takor rejimli, qizil ham bor, yashil ham bor. Bittamda Tesla'dan chiqib kelsangizlar, hamma original deb o'ylaydi, okalar. 117 ming so'm, 100 ka saytlardan bemalol xarid qilsangiz bo'ladi. Yetkazib ham bersadi. Davlat, tez bosamiz.